Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Mana bugun Ulug'nor tumani Uchko'prik mfida joylashgan 167-kontirga yetib kelindi. Bu kontirimizda hozirgi kunda sho'li mahsulot ekilgan bo'lib, sho'li mahsulotlarimiz dehqonlarimiz tomonidan kasallikni oldini olish maqsadida dorilanmoqda. Yerimizning asosiy maydoni 10 gektarni tashkil etib, uzunasiga 450 metr, eniga 222 metrda mavjud. Yerimiz hozirda Ulug'nor tumani mikrokredit tomoniga biriktirilgan bo'lib va 60 nafar fuqaro va Uchko'prik korporativ tomonidan xizmatlar ko'rsatilmoqda. Yerimizning asosiy joylashgan joyi Ulug'nor tumanidan Uchko'prik mfiga yurishda chap tarafda joylashgan. Yerning asosiy o'ng tarafida terakzor, chap tarafida yer maydoni va pastida terak va zavordan tashkil topgan. Yerimizning asosiy yillik kuzatilgan daromadi gektariga 12 tonnani mo'ljallanmoqda. Hozirda mana dehqonlarimiz tomonidan dehqonlarimiz tomonidan dori sepib, dorilar kelinmoqda.